O'zgidromet markazi 27 29 may kunlari uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu xabardan barcha tezda ogoh bo'lish uchun videosiga bir don like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 27 mayda 8-13 darajada, 28-29 mayda 11-16 darajada, kunduzi 23-28 darajada issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, sog' bo'ling, salomat bo'ling.